Pokiston rasmiylari mamlakatdagi noqonuniy afg'on muhojirlariga mamlakatni tashlab chiqishga buyruqni shu oyning boshlarida 3 oktyabr kuni berishgandi. Muddat 1 novembr etib belgilangan. Ya'ni bu buyruqni berilganidan uni bajarish muddatigacha faqat 28 kun. Bu buyruq nazarda tutayotgan afg'on qochqinlari soni, ya'ni mamlakatdagi noqonuniy afg'on qochqinlari soni 1,700,000 deya aytilmoqda. Tasavvur qilishingiz mumkin, 28 kun ichida bu kabi katta sondagi odamning bir joydan boshqa joyga ko'chirilishi ne qadar mashaqqatli vazifa. Hammasi bo'lib Pokistonda taxminan 4,000,000 oshiq afg'onistonlik qochqinlar yashaydi. Demak, hozirda noqonuniy deya aytilayotganlar ularning taxminan 1/3 qismini tashkil qiladi. Endi Pokiston rasmiylarining bunga sabab qilib keltirayotgan omillariga to'xtasak. Pokiston rasmiylariga ko'ra, oxirgi yilda mamlakatda ro'y bergan 24 xudkushlik hujumidan 14-tasi Afg'oniston vatandoshlari tomonidan amalga oshirilgan. Demak, ular afg'onistonliklarni terrorchilik hujumlarida faol ishtirok etishda ayblashyapti va mana shuni rasmiy omil qilib ko'rsatishmoqda. Va mamlakat ichki ishlar vazirligi namoyandasi ham bu buyruqni e'lon qilayotgan vaqtda aynan ana shu sababni keltirib o'tgan. Lekin tahlilchilarning fikrlaricha bir necha afg'on vatandoshi deb butun millionlab afg'on qochqinlarini jazoga tortish bu inson haqlarining buzilishini anglatadi. Boshqa tomondan Pokiston rasmiylari bu hujumlarda afg'on vatandoshlarini ayblashgan, lekin tahlilchilarga ko'ra buning biror bir dalilini keltirishmagan. Demak, hozirda vaziyat shunday. Bu buyruq berilishi bilan, demak, hujjatlari bo'lmagan, ayniqsa toliblar 2 yil avval qudratni olgandan keyin Pokistonga ko'chib kelgan ko'plab qochqinlar yo'lga tushishga hozir majbur bo'lishmoqda. Demak, noqonuniy deya aytilgan afg'on qochqinlari mana shunday bor budlarini olib mutarlariga yuklab yo'lga tushishga majbur bo'lishmoqda. Bu Birlashgan Millatlar tashkilotining qochqinlar ajansi tomonidan tashkil etilgan afg'on qochqinlarini uyga qaytarish markazlaridan biri. Navbatni ko'rib turibsiz. Demak, hamma mana shu kabi markazlar orqali hozir ortga qaytishga harakat qilishmoqda. Yo'llarda tirbandlar vujudga kelgan, mutarlarga borbudlari ortilgan, mana ko'rib turibsiz. Hamma chegara o'tish nuqtalarida mana shu kabi manzarani kuzatish mumkin. Mana bola chaqa hamma ko'chkoronlarini olib ortga qaytishga majbur bo'lishmoqda. Endi bular qaytayotgan sharoitga kelsak, Afg'onistondagi iqtisodiy vaziyat hanuz yomon ekanligini bilamiz. Bundan tashqari, oxirgi vaqtlarda ketma-ket ro'y berayotgan tabiiy ofatlar umuman mamlakatdagi yashash sharoitlarini juda og'irlashtirib yuborgan. Shuning uchun tashabbur qilishimiz mumkinki, mana shu 1,700,000 odam hozir qanday vaziyatga qaytishadi. Endi siyosiy sabablariga kelsak, oxirgi vaqtlarda Pokiston hukumati toliblarni Tahriki Taliban Pokiston harakatini qo'llashda ayblashyapti va shuning uchun go'yoki tahlilchilarning aytishlaricha bunga javobiy bir munosabat sifatida mana shu afg'on qochqinlarini mamlakatdan chiqarishga qo'l urishgan.